bitta gap hali internetda ko'p ko'ryapman. Hayotda bir marta ko'rdimmi-yo ko'rmadimmi-yo ko'proq o'sha hali ijtimoiy tarmoqda ko'raman. Qop-qora jentrani yoki qop-qora kaptivani yoki qimmat mashinani qip-qizil lentalarga o'rab, tepasiga otamga deb yozyapti-ku. Maladesh shunday yigitlarga. Shu otasi uchun bitta mashinani olib, halol ishlab Xudo uchun otam rozi bo'lsin, duo qilsin deb bitta mashinani olib kirib yaqinda ko'rdim-da. Otani xabari yo'q. Mashinani kelib minib kiryapti uyga. Otasini chaqiryapti. Otasi uydan chiqib hayron. Borib hali o'g'il otani qo'lini o'pib, yuziga surtib, kalitni beryapti. Mana otajon, yaxshi kunlarga minib yuring deyapti. Xudo rozi bo'lsin shunaqa farzandidan. Hammamizga nasib qilsin aziz. Shetda o'tirgan yoshlar hammamizga shunday qilib ota-onamizni rozi qilish, ota-onamizni shunday qilib xursand qilishdi Alloh hamma yoshlarga nasib qilsin shetda o'tirgan yoshlar. Amr ma'rufni eshitgani, ahli ilmga quloq solgani, ahli ilmga ergashganini evaziga Alloh shu darajot. O'sha kalitni yoniga ikkita yo hajga yo umraga bir yo'li bileti bilan Alloh xolasa. Ha, inshaalloh yaxshi niyat qilaveraylik-chi. Xudo beraman desa hech nima emas. Amin deyin şu yaptan. İçizde bu seyem, tahşizde bu seyem. Nasip kısın tutu hamımızı. Ota analarımızı şuna kılıp başımızga, köklerge, kötere, büyüşlü her bitti farzan ki ilahım. Allah nasip kısın. Yani bana...